Onlara sorusu deyken, demek süreçte daha süreç asoslarını tuvet yanıgenle, data science praktikum kursun bizden ruh hatını tuttule, akilecek de suni intelikliğe kızıkar genle, sağolum çünkü praktikum men için, bu praktikum men için zarur mu deyip sorabdıra. Ne deysen oraya? Şimdi bunu oysa halkı geniz yakışı. Çünkü data science bir de kızık tarafı var da, data science'ı keçe sohbet bugün de korsettik. Metodologiya degan narsasi bor, misol uchun siz loyihani boshidan oxirigacha oborasiz-da. Shunda oxirgi eng yakuniy qadami, ya'ni loyihani misol uchun noldan boshladingiz, orada data analysis, har xil qadamlari bor, machine learning algoritmini yaratasiz-da. Eng oxirida taqdimot qismi bor, deploy qismi bor. Mana shu deploy qismini qanday qilib qilasiz? Ko'pincha data scientistlar deploy qismida qatnashmasligi mumkin. Chunki siz deploygacha olib berasiz, model yaratib berasiz, deployni masalan boshqa dasturchilar qilishi mumkin. Uni mobil bo'ladimi, web bo'ladimi yoki boshqa katta qanaqadir bir loyihani ichidagi bitta kichkina qismi bo'ladimi? Bu qismiga siz dasturchi sifatida, ya'ni data science dasturchi sifatida qatnashmasligingiz mumkin. Endi shu qismiga ham qatnashaman o'zim, aktiv qatnashaman desangiz, biror bir misol uchun Django yoki mana mobil dasturlash yoki web dasturlashni bilsangiz, bu sizga plus bo'ladi. Ya'ni siz faqat model yaratmaysiz-da, oxirida model tayyor bo'lgandan keyin deploy qismida ham qatnashishingiz mumkin. Ya'ni modelni olib, u model asosida endi qanaqadir dastur yaratishingiz mumkin. Web dastur bo'lishi mumkin, mobil dastur bo'lishi mumkin va hokazo. Shuning uchun, ya'ni bu siz o'zingizga bog'liq, ya'ni o'zingiz hal qilasiz bu narsani. Ko'pincha ko'ramiz, masalan, kuchli dasturchilar masalan, siz Python'ni bildingiz-a, machine learning qismlarini o'rganish uncha katta vaqt olmaydi endi sizdan-da. Misol uchun, yoki mana Django'ni yaxshi bilsangiz, yoki teskarisi, misol uchun, siz yaxshi data scientist bo'lib o'rganib kelib, dasturlash bilgan bo'lsangiz, endi vaqt sarflab Django'ni ham o'rganib qo'ying. Misol uchun, men o'zim tajribam shunaqa bo'lgan. Men Django'larni oldin ishlatmaganman. Faqatgina data science qismida shug'ullanib yurganman. Har doim ishim data science bo'lgan. Kerak bo'lgan paytda Flask, Django, chunki deploy qilish uchun, qilgan ishingizni yakuniy demonstratsiya qilish uchun juda foydali bu narsalar. Ko'pincha data science yakuniy natijasi grafiklar bo'ladi. Qanaqadir haligi sonlar, jadvallar bo'ladi. Unaqa chiroyli emas. Men chiroyli taqdim qilaman desangiz, buni veb ko'rinishda yoki qandaydir bir veb-sayt ko'rinishda taqdim qilaman desangiz, bilsangiz juda ham katta plus bo'ladi o'zingizga. Ishga kirishda ham shunaqa. Ya'ni ko'p qirrali dasturchi bo'lasiz. Faqat data scientist emas. Full stack dasturchi bo'lasiz yana qo'shimchada. Shuning uchun agar olsangiz ziyon qilmaydi. Ayniqsa kichkina kompaniyalarga ishga kiriladigan bo'lsa, kichkina kompaniyalarda o'sha spetsialist yetishmagani uchun odatda bitta odam ko'pgina ishni qiladi. Ayniqsa kichkina kompaniyalarda juda kerak bo'ladi bunaqa ko'p qirrali mutaxassislar. To'g'ri, aynan O'zbekistonda shunaqa kompaniyalar asosan ko'p, ya'ni ko'p qirrali mutaxassislarga qarashadi. Budjet tomondan ham, boshqa tomondan ham. Shunaqa bu haqiqat.